Assalomu alaykum. O'zini har tomonlama o'rganuvchilar, albatta o'z sanalaringizda qoldiring va siz aynan savollaringizga eng konkret javoblarni olishga tayyor turing. 15-sanada 8-oyda va 1987-yilda tug'ilgan ayol murojaat etdi va men uni ota qanotini ko'rib beraman. Aniq, konkret har bitta masala sonlar energetikasida bemalol ifoda etsa bo'ladi, chunki hayot nihoyatda aniq va точно hisob-kitob bilan yaratilgan. Qarangki, 5 energetikasi bu ota obrazi. Minusda bo'ladi, albatta biz unda bola bo'lamiz. Qachonki biz bilmaganimizda ko'pincha minusda yashaymiz, lekin minusda ham albatta plyusga aylanamiz. Lekin bilgan inson tezroq plyusga aylantiradi va aktivlashtiradi o'zini plyusini. Agar inson o'zini va blago себя deydi, o'zini xayri uchun qanotini tiklasa, ajdod unga kuch beradi. Ota minusdan nimalar bo'ladi? O'zini gapini gap qiladigan, o'zini gapida turib oladigan qaysar inson, qattiq qo'l inson. Meni gapim gap. Plyusda esa ota dono, ota ajdodidan tayanch, ruhiy tayanch hissini beruvchi inson bo'ladi. Endi qarangki, 16 bu aynan sizda qanday erkaklarni o'zingizga jalb qilasiz. Bu yerda ko'pincha kuchli, lekin og'ir xarakterli erkaklarni tortib oladi minusda. Plyusda esa bu erkak rostgo'y bo'ladi, rivojlantiruvchi bo'ladi, krizisda ham masalan yangi darajaga chiqa oladigan erkak bo'ladi. Endi qarangki, 11 energetikasi bu ssenariy. Sen qanday ssenariyda yashaysan? Bu yerda sen qanday yashaysan? Minusda qanday yashaysan? Nazorat qilasan, hammasini ushlab turasan, ichki bosimda yashaysan. Plyusda esa ichki kuch, sabr, energiyani boshqarish bo'ladi. Demak, sening ssenariyingda kuchli bo'lish, lekin nazoratni qo'yib yubormaslik bor. Endi esa 4-pozitsiya bu markaz, 6 energetikasi. Sen kimsan? Bu eng muhim joy. Bu muhabbat, tanlov, munosabat. Sening asosiy vazifang tanlovni ongli qilish. Bu kombinatsiya qanday ishlaydi? Senda kuchli ota dasturi